Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Aeroport Vnukovoga keldik. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Ko'k silkada yo'ldoshbek aviakassa. Albatta o'tib obuna bo'lishni unutmang. Bossangiz o'z Telegram kanalimizga kirib ketadi. Ko'k silkada yo'ldoshbek aviakassa birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasini qo'yib qo'yganman. Hozir sizlarga aeroport holatlarini aytib o'tamiz va undan tashqari homilador ayollar necha oylikgacha homilasi uchishi mumkin va undan tashqari u bolangizni jo'natishga Rossiyadan jo'natishga davrimiz kerakmi yo'qmi va undan tashqari O'zbekistondan chaqirish uchun ham davrimiz kerakmi yo'qmi va qonuniy ajrashganlar uchun nima qilish kerak davrimiz kerakmi yo'qmi hammasi haqida sizlarga cho'tki ma'lumotlarni yetkazib boramiz va aeroport haqidagi ichkaridagi holatlarni ham sizlarga yetkazib boramiz. Albatta o'tkazmasdan oxirigacha kuzatib boring. Bitta like bo'lsa videoni podlitsa qilib tarqatib qo'yamiz. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasiga kirib obuna bo'lamiz. Aeroportga kirib bugungi holatlar, jarayonlar va aytib o'tgan mavzumizda sizlarga video rolikni boramiz. Kuzatib boring, videoni albatta o'tkazmasdan bitta like bosib qo'llab-quvvatlab qo'ying. Mana aeroport Vnukovoga keldik. Mana shu gostinitsani oldida tushasiz mana. Resavaya ulitsa, metro stansiyasi Larvadan avtobus keladi 911. Mana ko'rib turibsiz. Mana shu yerda tushib qolasiz. Hozir aeroportga yurish yo'llarini ko'rsatamiz. Aktualni Telegramga tashalgan reyslar joylar soniga qarab o'zgaradi. Bunaqa reyslarni tashagan zahoti sirasi o'ylanib, maslahat qilib o'tirmasdan pasportni tashlab, sirasi joyda olinadigan nimagaki uni ko'plab aviakassa sotadi, ko'plab odamlar oladi. O'shaning uchun 4ta, 5ta, 6ta joy ochiladi, tezda tugab ketadi u. Sirasi endi 9ta joyni boshqa narxlarda ochadi. O'shani to'g'ri tushuninglar. Videoni like bosib kerakli joylarga podlisab qo'yamiz. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Ko'k silkada Yo'ldoshbek aviakassa o'sha silkaga bossangiz Telegram kanalimizga kiradi. Narxlarni o'sha yerda batafsil kuzatib olasiz. I aksiya tashagan narxlarni joyda juda arzon tashayapmiz. Sirasi pasport tashab onlayn kartadan pul o'tkazib olsangiz ham bo'ladi. Adresimiz metro Kankova 6-chi liniya 10-chi vexit. Hozir mana shu ostonkada tushganingizdan keyin mana shu peshoqotdan o'tamiz. Shu strelka ko'rsatib qo'ygan. Unga qarab qayrilamiz. Videoni o'tkazmasdan kuzatinglar. Sizlarga homilador ayollar juda ko'p savol beryapti. Necha oygacha ucha oladi? I bolasini bu yerdan jo'natishga davrimiz kerak yo'qmi? Kerakmi yo'qmi? O'sha haqida sizlarga aniq tiniq ma'lumotlarni berib o'tamiz. O'tkazmasdan kuzatinglar videoni maksimal like bosib kerakli joylarga tarqatib qo'yishlaringizni so'ragan bo'lardim. Mana mana shu odamlar yurayotgan tarafga o'ng qo'lga qarab qayrilamiz. Keno ko'rinib turgan peshoqotdan chap qo'lga qarab qayrilamiz. Ko'rinib turgan peshoqotdan. Homilador ayollar necha homilagacha ucha olishi mumkin? Bolalarni bu yerdan jo'natishga davrimiz kerakmi yo'qmi? Hammasini batafsil sizlarga tushuntirib o'taman. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha kuzatib boring. Mana bu strelka, mana peshoqotdan keyin chap qo'lga qarab qayrilamiz. Mana shu yo'lakning oxiriga borib, o'ng qo'lga qarab qayrilamiz. Mana bu yo'lakning oxiriga kelganingizdan keyin mana proход strelka qilib qo'ygan. O'ng qo'lga qarab qayrilasiz. Mana shu odamlar ketayotgan tarafga qarab borasiz. -1 bekitilgan. Xudo xolasi tez orada metro ishga tushsa, keyin -1 dan promoy metroda kelib kirib ketasiz. Hozir birinchi etajdan kiramiz. Holatlarni sizlarga ko'rsatib o'taman, batafsil yoritib boraman. Aeroport yopildi deganlar, hech qanaqa yopilgani yo'q, hamma yoq cho'tki ishlayapti. Mana hozir ana shu ko'rsatib qo'yilgan sariq usti sarg'arga kod. Ana shu sariq tagidagi eshikdan kiramiz. O'sha yerdan kirib borasiz. Mana odamlar kirib boryapti, mana shu yerdan kiramiz hozir. Ichkaridagi holatlarni sizlarga ko'rsatib o'taman bugungi reyslarni ham. Mana shu yerdan kiramiz, hozir holatlarni sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana akalar, aeroportga kirib oldik. Birinchi etaj holatida akalarimiz bor. 4ta turishibdi. Aeroportda sal tekshiruv qattiqroq. Hamma aeroportda bitta bunda emas. Sababi mana ko'rib turibsiz birinchi etajni. Ozgina mana bir-ikkita Rossiyaning ichida bo'layotgan shu jang to'g'risidagi temalar uchun sal tekshiruv o'shaning uchun kuchaygan xolos. Atak boshqa hech qanaqa vahima qiladigan joyi yo'q. Hozir ikkinchi etajni ham holatini ko'rsatib o'taman. İkinci etajda ikkita tovamiz bor. Buni hozircha tekshirishyapti. Atak qo'rqadigan joyi yo'q. Ichkariga kirib oldingizmi? Buni aeroportda bo'ldi, tamom. Sizni hech kim tekshirmaydi boshqa. Hozir bugungi reyslar haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Holatlarni yana aeroportda aylanib ko'rsatib o'tamiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz. Akalar, bugun biz mana aeroport Vnukovoda biz. Vnukovo aeroporti doimgidek tinch, bitta Vnukovo emas, hammasi tinch. Hamma reyslar uchyapti, har kim so'rash shart emas. Qanaqadir reyslar to'xtasa, aeroportlar yopilsa, biz o'zimiz sizlarga telefon qilamiz, sizlar telefon qilib panika qilishingiz shart emas.
Birinci komentariyada Telegram kanalımız Silikas Bor, Kök Silikada, Yoldaş Bey Aviakası. Albatta otup abone bo'linglar. O'sha yerga bossalaring Telegram kanalımızda o'tadi. Aktual bilet narxlarini kuzatib borasizlar. I joylar soni chegaralangan bo'ladi. U Telegramga tushagan narxlarni joyda sirasi olish kerak. Pasport tashab, u o'ylanib o'tiradigan emas. Ko'pchilik aviakassa sotadi u. Sababi shunda. I sizlarga to'xtatib o'tmoqchiman. Juda ko'pchilik homilador ayolim bor. Necha oygacha uchsa bo'ladi deganlarga tushuntirib o'taman. Agarda sizning ayolingiz birinchi farzand bo'lsa, birinchi farzandga homilador bo'lsa, 7 oylikdan oshmasligi kerak. 7 oydan oshgan bo'lsa, siz vrach orqali vrachdan ruxsatnoma spravka olib, o'sha aviakompaniyani bitta, masalan, государственный aviakompaniyalarni o'sha bitta stardessasi o'zi ham unga adilni qarab ketadi va o'sha obligatorni qo'lida spravkasi bo'lishi kerak. Agarda sizning ayolingiz birinchisi emas, undan keyin uji ikkinchi homila bo'lsa, uni farqi yo'q, 8 oylik bo'ladimi, 10 oylik bo'ladimi, necha oylik bo'lsa ham farqi yo'q, ikkinchi homilaga bemalol qo'rqmasdan uchib ketaveradi. 7 oylik bo'lsa ham, agar qorni juda katta chiqib ketmagan bo'lsa, bilinarsiz bo'lsa, uchirib olsangiz bo'laveradi. 5 oylik deb uchirib olsangiz bo'laveradi. 5 oylik, 6 oylik deb. Keyin yana bir savolga to'xtalib o'taman. Bu yerdan farzandimni jo'natishga notariusdan qog'oz kerakmi deganlar uchun faqat O'zbekistondan chaqirishga notariusdan qog'oz kerak. Bu yerdan jo'natish uchun hech narsa kerak emas. Sababi bola o'z vataniga ketyapti. Faqatgina siz olib chiqib bitta vizrosi bilan qo'shib bilet yozilishi kerak yoki faqat 12 yoshdan past bola bo'lsa, 18 yoshga to'lmagan bola bo'lsa, unga faqat aeroportdan bilet olish kerak yoki bitta vizrosiga qo'shib aviakassadan yozilsa bo'ladi. Va u bolani faqat boshlab ketishga bitta sopravojdayshi bo'lsa bo'ldi aeroportda. Masalan, o'sha kelasiz aeroportga bolangizni olib, qo'lda bilet bilan liboy ketayotgan odamga mashhur birga boshlab keting deysiz, tamom. Bu yerda aeroportda kutib oladigan odam bo'lsa bo'ldi. Bu yerdan ketishga hech qanaqa davlatimiz qog'oz kerak emas. Undan tashqari mat adinochka bo'lsa, agarda siz farz ayollar yoki erkaklar qonuniy ajrashgan bo'lsa, masalan, onasini qo'lida qolgan bo'lsa, mat adinochka bo'lsa, unga ham hech qanaqa narsa kerak emas. Agar siz ajrashgan u, lekin qonuna hali hech qanaqa imzolamagan, qonuna ajrashmagan bo'lsangiz, bunda otasi tarafdan ham O'zbekistondan chaqirtirish uchun davrimiz kerak bo'ladi. O'shani esidan chiqarmang. Bu yerdan jo'natish uchun hech qanaqa davrimiz kerak emas. Mana hozir Buxoroga Azimut avia kompaniyasi 20 kilo bagaj 5 kilo qo'lga registratsiya ketyapti. Oshiqcha 1 kilo 300 rubldan. Mana bu yerda Termizga ham boshlanyapti. Termizga ham Azimut avia kompaniyasi 20 kilo bagaj 5 kilo qo'lga boshqacha yukka 300 rubldan. Mana tabloda Buxoro yondi, Buxoroga registratsiya ketyapti. Dokumenti yo'qlar Vnukov va Domodedovo aeroportlarida bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Hofizdan bilet olganmisiz, olmaganmisiz? Akalarimiz bor, dokumenti yo'qlarni olib kirib qo'yishadi. O'zlaringa nomerlarni beramiz, telefon qilsalaring, o'zlaring gaplashib kelishib olasizlar. Videoni dashboard qismasidan kuzatib boramiz. Sizlarga muhim, aniq ma'lumot berildi deb o'ylayman. Albatta like bosib bitta videoni podlesa qilib tarqatib qo'yamiz. Videoni qismasidan kuzatib boring. Akala mana Surxondaryo, Termizga, Buxoroga Azimut avia kompaniyasi registratsiya ketyapti. Aeroportga qaysi aeroportga borishingizdan qat'iy nazar, aeroport holatini mana tinch, qaysi aeroportda bo'lsangiz ham qo'lingizdagi bilet, avia kompaniya qaysi reys nomeri necha o'shanga qarab mana bunday tablolar bor hamma aeroportda. Faqat uchadigan soatdan 3 soat oldin chiqadi bu tabloga. Yana kelib olib nimaga yo'q deb turmang, 6 soat oldin kelib olib, mana shu tabloga qarab ko'rib olishingiz mumkin. Mana hozir Bishkekka ayrim nomart avia kompaniyasi ham bor. Uchadi. Undan tashqari Yuter avia kompaniyasi ham bor Buxoroga. Mana ko'rib turibsiz. Va Buxoro, Surxondaryo, mana Dushanbega Yuter avia kompaniyasi Bapesh Tojikiston, Birodariy Tojikiston, Dushanbelik akalarimizga, Tojikistonga birodarlarimizga mana 71dan 77gacha Dushanbe bor, Termiz, Surxondaryo, ya'ni Buxoro, Bishkek, O'shga Air Nomad avia kompaniyasi registratsiyasiga ketyapti. Xo'jandga mana Samon Air avia kompaniyasi registratsiyasi ketyapti. Mana shu tablolardan ko'rib olishingiz mumkin. Aeroport holatlari chotki. Aeroport holatlari mana ko'rib turibsiz, a'lo darajada. Mana bu yerda mana Yuter avia kompaniyasi 71-chi stoykadan boshlab to 76-chi stoykagacha Buxoroga Yuter avia kompaniyasi ham registratsiyasi ketyapti. Yuter avia kompaniyasi Dushanbega Tojikistonlik birodarlarimizga ham xuddi mana shu 71-chidan boshlab postoyanno 76-chi stoykagacha Yuter avia kompaniyasi Dushanbega Tojikistonlik birodarlarimizga xuddi mana shu stoykalarda registratsiya bo'ladi. Bagajlarni topshirib, qo'lingizdagi posadichni talon va ruchnoyingiz bilan mana bu zelenli koridorga kirib ketasiz mana. Dal shu yog'i qo'l pechat uriladi. Pasportingizga yog'i posadichni zal samolyotga chiqib ketadigan joyga qarab ketasiz.
Ben doğayım pasajırla var. Şimdi ben pasajlarına unaka video kılıp kursatı. Bu kılışke doğrusu. Hadi botunu görmeyim ben. İyi sebebi. Köpçülük uyaladı. Unaka mecburla video kılıp kim haydi. Kim haklısa o koyamam bu mesele yok. Bana zili onu koridor maşerge kışız mümkün. Aeroport olatları çötki ağlı o derecede. Bana akele Buxoro'ya registrasi ozgine kaldı. Bu yolda Surxondaryo Termiz'ge bana registrasi ketyapti. Bemalol aviakassamızga murojaat qilasizlar. Metro Konkova 6-chi liniya 10-chi vexil. O'zim ham shaxsan shu yerda bo'laman. Aeroport holatlari chotki. Surxondaryo i Termiz i Buxoro'ya registrasi ketyapti. Bugungi video roligimiz tugadi. Albatta bitta like bosib kelaylik joylarga tarqatib qo'yamiz. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasiga o'tib, albatta obuna bo'lamiz. Aeroport holatlari chotki. Qanaqadir yana savol takliflar bo'lsa, kelgusi videomizda sizlarga javob berib o'tishga harakat qilamiz. Albatta birinchi kommentariyada qoldirsalaring. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi roliklarda ko'rishguncha bitta like bosib tarqatib qo'yamiz videoni.